yana o'sha oversize'lar modada, yana o'sha naturalness modada, ya'ni naturalness deganda yer ranglari, camel ranglar, bazaga kirgan ranglar ko'pincha shu естественный naturalniy ranglar moda bo'ldi. Yana o'sha tabiiylik urfda, ya'ni kimda kim haligacha kiprik qo'yib yurgan bo'lsa, kimda kim haligacha qosh qo'yib yurgan bo'lsa, mana shu narsalarni qizlar endi olib tashlaymiz, bo'ldi. Labini shirgan bo'lsa, bo'ldi. Endi bu narsalarning davri o'tdi qizlar. Shuning uchun iloji boricha shunaqa narsalardan ehtiyot bo'lasizlar. Hozirgi mavsumda kelin sarpoga qanday sumkalar qilish kerak? Umuman kelin sarpolar, bu ikkinchi savol. Kelin sarpolar haqida ham to'xtalib o'taman. Kelin sarpolarga iloji boricha men tavsiya berardim. Kelin sarpolarni bazaviy kiyimlardan tashkil qilishni. Bazaviy kiyimlardan tashkil qilish degani, agar sizni bazaviy kiyimlaringiz bo'lsa, u kiyimlar modadan qolmaydi. U kiyimlar kichik bo'lib qolmaydi. U kiyimlar keyinchalik ham sizda kiyiladi. U kiyimlar sizni turmush o'rtog'ingizni oldida, qaynonangizni oldida stilniy, modniy ko'rsatadi. Shu uchun ham bazaviy kiyimlar tanlanadi. Ko'proq bazaviy kiyimlar bizni elegantligimizni подчеркивать qiladi. Yosh qizlarimizda, masalan, student qizlar bo'lishi mumkin. Mayli endi ishlamagan qizlar bo'lishi mumkin, lekin hamma nimadir qilib o'zini hayotda o'rin topishga harakat qiladi. Ayniqsa bugungi kunda. Hech bo'lmasa internetdan nimanidir sotadi, hech bo'lmasa onlaynda o'tirib bir narsani o'qiydi, o'rganadi. Mana shunday bu hayotni dinamikasida bu narsa bugungi kunda juda ham aktual bo'lib ketgan. Hattoki o'zingizni turmush o'rtog'ingizga ham yaxshi yetib keldingizmi? Hattoki o'sha turmush o'rtog'ingizni oldida ham chiroyli ko'rinish ham bu bizni estetikamizni bildiradi. Hattoki oilada farzandlaringiz oldida ham, oldingi safar juda ham ko'p gapirdim bu haqda. Mana shu narsalarning hammasi bizni estetikamizni bildiradi. Men uchun mikrofon kerak bo'lmaydi? Yo'q, qo'y bo'ldim. Ovozim yaxshi, qizlar hozir plus qo'yyapti, qarab tursangiz. O'shaning uchun urfga yana to'xtalaman. Siz o'zingiz uchun bitta narsani urf qiling. O'zingiz uchun, oilangiz uchun oilada, uyda eng chiroyli kiyimlarni kiyaman. Yozing, ana hozir psixolog o'rgatyapti, maqsad yozdirish, yangi yilga eski yilda hisob-kitob, sarhisob qilib, yangi yilni nimalar qilaman, maqsad qo'yib, nima bir narsalar yozing shularni. Mana men yangi yilda o'zimni imijimni tashkil qilaman. O'zimni imijimni topaman. Imij degani faqat bu kiyinish degani emas. Mana hozir bitta qizimiz menga kitob sovg'a qilib ketdilar. Imij degan kitob Farhod Bobojonov degan insonning kitoblari.